Dada, men Rossiyadan uchib keldim. Ha, uchmi, ey hayvon, piyoda kelsang ham sal vaqt o'tardi, odam sog'inardi. E, onangni emgir. Xuddi 5 yil yurganga o'xshab mag'rur yurmagin. O'zi ketganingga bir hafta bo'ldi. Odam boshqa kiyimda Rossiyadan kelsa uzoq yurgan bo'lib qolmaydi. O'zi safarga chiqib ketadi, u yoq bu yoqni yurganmisan? Dada, men nima qilay axir, ishim o'xshamaddi. E, itdan tarakan. Ishni ko'tim yo'q, to'g'ri, ishonaveraman senga. E, dada, zerikdim, endi Rossiyaga ketaman. E, kirmishi hali ayim bilan ham ko'rishgani yo'q. Sen bitta uyga kirib yaxshi uxlab chiqsang ham Rossiya borib kel, do'raman sen hayvon. Darrov qaytib kelasan baribir, onangni emgir. Dada, endi ketmasam bo'lmaydi. Xazainim Misha chaqiryapti. Qazayni mishani bilaman, 5 minutga chaqiradi. Choy ichasan, qaytasan hayvon. Sen bo'lib yo'l kelingan puling yo'q. Bari 2001 lar shunaqa bemaqsadmi yo bitta senmisan, e? 2000 birlar qanday bo'lmasin chora topadim. Molni olib chiqib sotamiz yo'l kiraga. Uyda sendan boshqa mol yo'q hozir. Hammasini sotib yuborganman. O'zi qarab bolam, Rossiya borishdan nima maqsad o'zi? Yashash ham maqsading bormi? Yaxshi ishlab sizlarni umraga jo'natish niyatim. E, hayvon, seni Rossiyaga jo'natgan pullarimga 6 marta hoj olib kelardim. Ammo bu gapingiz ham to'g'ri, dada. Umraga jo'natish uchun Rossiyaga borish shart emas. Mana shu yerda ham imkoniyatlar bor. Qanday? Ha, ko'rmayapti onang. Qara onamjon, mana o'zimizni marhamati Kalenstankani yonidagi Ixlos Travel bo'lar. Bolam umraga yo'llanma yutib olish uchun nima qilish kerak edi? Ha, buning uchun bizning ofisimizga kelib sim karta xarid qilsangiz ro'yxatga olinasiz va o'yinimiz ishtirokchisiga aylanasiz. Birinchi o'ringa 14 kunlik umra ziyorati, ikkinchi o'ringa 7 kunlik Dubayga sayohat, uchinchi, to'rtinchi o'ringa umra ziyoratiga vizalar yutib olishingiz mumkin. Bundan tashqari ekranda ko'rsatilgan barcha sovg'alarga ega bo'lishingiz mumkin. Bu o'yinimiz 31 dekabrgacha amal qiladi. 2026-yil 15 yanvar kuni g'oliblar random orqali aniqlanadi. Ey, shumqadam, eshitdingmi? Sim karta olsang bo'ldi, umraga ketaman. Rossiyaga borish shart emas. Алло, Наташа, я послезавтра в Москву приеду. Onangni emgir, kirmishini ko'rsatalik. Mana приду. Mana bemaqsad. Ey, Natasha, bo'xti bora Rossiyaga. Natasha! Dod 2001lardan dod. Кайф заработан потом и кровью.